Yo bolalar, barchalarыңizga assalomu alaykum. Obunachilar, sizlar bilan Shakila Ruz bolalar. Bugungi videoda biz yana o'sha Counter o'ynaymiz. Bolalar, bitta yigit kanalimga yozibdi, mana shunaqa o'yin o'ynang deb. Counterga oid bo'lsa o'ynayman, agar Counterga oid bo'lmasa men o'ynashga majbur emasmanda, o'ynolmayman. Shuning uchun xohlagan shartinglar bilan o'yinlarni, man Counterga oid o'yinlarni aytsanglar, men tortib o'ynashga harakat qilaman. Undan oldin, video boshlanmasdan oldin like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz videoga let's go, house'ga kiramiz va biz давайте snayperlik qilamiz. Xo'p bolalar, bu snayper qilsak yaxshi bo'lardi. Agar sizlar mana shu videoga tasodifan bir nechta, deylik, bir 22 tami layk yig'ib bersanglar, men keyin zombida o'ynayman. Bitta o'zim beshta zombiga qarshi chiqaman bolalar. Ana shu beshta yoki 10 ta zombiga o'zim qarshi chiqaman, agar bu videoga 22 ta layk bersalar. Bo'lmasam videoda ko'pchilikdan ketdi. Xo'sh. Uxlab olamiz. Qanday? Так. Xo'p, yaxshi. Чётко. Egoyam ketdi. Orqadan kelib borishmasmikin? Ish, otyapti, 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 otyapti. Potato, ona, ona. Xo'sh. И ot. Op, op, op. Gunner. Опа, terrorist win bo'ldi. Bu o'zimizga ekan, братишка. Xo'sh, keladi otini. Xo'p, o'tirib olamiz. Granatamiz bor edi desa. Iya, o'g'li o'l bo'ldi, братишка. Voy bala. Bittaga bir marta ketdimi? Bu snayper, snayper bor ekan. Olmabmiz-ku. 5200 bo'ldi. Xo'sh. И Toda brava, perigosa, rebola forte sem dó. E se demora, vou te pegar no suor. Toda brava, perigosa, menina domina toda. Ela causando dor. Xo'p, bola, o'yin tugadi. Keyingi o'yinga o'tamiz. Bolalar, sal ko'proq kill qilib kuchayib bo'lgandan keyin video yoqaman. Bo'pti. Xo'p, bolalar, qarasam 74 ta kill bo'pti. Hozir bitta granata tashlab yuboramiz. Yo'q, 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 yo'q. Bolalar, o'zim o'lib ketishimga sal qoldi, короче. Xo'p, братишка, братишка, ol, yaxshigina yeb ol. Ovqatdan senga ham tayyorlayman. E, bo'pti, sen nasib qilgan ekansan ukam. U nasib qilish kamda bo'ladi. Ну, videoga like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmayaptimi, bolalar? Давайте shuni qilaman. Yo'qol basharingga. Короче, o'lishimga sal voqea. Free and free deya qo'ygandim, qanaqa o'lmadim. Yo'q, o'chirma. Free and free. Yo'q, o'zim ham o'lishim kerak edi, menimcha. Xo'sh, mana ikkala po'qlab turibdi. Mana, mana, братишка, igli, igli jonim, igli. Ну, mayli, o'ldirib qo'yamiz hammasini. Bolalar, 78 ta kill qilibmiz. Короче, bugun 100 ta kill qilmoqchiman. Братишка, yo'q ekan. Bu to'g'ri, братишка. Qani, o'ldiramiz. Qani. Senmisan? Bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Opa, yaxshi. Ishlamayapti ekran. Ekran ishlamayapti. Ekran yo'qmi? Yo'q, ekran yo'q, ishla, qatib qoldi. O'laman hozir, o'laman bolalar. O'ldir, o'ldir, iltimos o'lma, iltimos o'lma. Iltimos o'lma. Ekran ishla, ekran ishla. O'tirmayapti ham даже. Ekran ishlamay qoldi. Yo'q, nimaga? Ishla ekran. Bolalar, ishla, ishla, ishla. Yo'q, o'ldirma faqat. O'ldirma. Yo'q, yaxshi, yaxshi, bitta qoldi, bitta qoldi, bitta qoldi. Ishlab ketdi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ma. 12. Yo'q. Yo'q, mayli, endi nasib ekan. Но, mayli, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar. Keyingi safar albatta zombida o'ynayman. Albatta bunga like bosishinglar kerak. 22 ta like va men zombili video olaman. O'ldir, братишка. Pichoqlayman, ke. Bitta bitta ke. Bitta bitta ke. Ha, o'lib qoldim. Bo'pti, bolalar, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. To'g'ri, 5 minutlik bo'lib qoldi. Kommentariyamizga yozgan odamni hozir videodan keyin o'yinini o'ynab ko'raman. Bo'lmasam videoga like bosishni esdan chiqarmanglar. Bo'lmasam barcha-barchangizga xayr, sizlar bilan o'sha Killer Rose bo'ldi.